Assalomu alaykum sportsevar do'stlar. Bugungi videoyimiz Muxammadali Umarov nomidagi sport klublari haqida bo'ladi. Demak, dasturimizni boshladik. Muxammadali Umarov sport klubining tashkil qilinishi Farg'ona yoshlari uchun keng imkoniyatlarni ochdi. Rahmatli Muxammadali Umarov haqida ozroq gapirsak, kamsuqum, samimiy, ko'ngli ochiq inson. Sportga ulkan hissa qo'shgan, kam ta'minlangan oilalarning o'sib kelayotgan sportga chanqoq farzandlarini hamda boquvchisini yo'qotgan yoshlarni sport bilan shug'ullanish uchun o'zining ko'plab hissalarini qo'shgan. Sportchilarni moddiy va ma'naviy qo'llab kelgan ajoyib inson. Dastlab sport klub 2017-yil yanvar oyida Qo'qon shahrida tashkil qilingan. Hozirgi kunda sport klubda 5 ta murabbiy, 500 dan ortiq sportchilar mashg'ulot olib boradi. Yurtimizda bu sport klub qisqa muddatda 6 ta jahon chempioni, 2 ta jahon kubogi sovrindori hamda ko'plab Uzbekistan chempionlari yitishib chiqdi. Moliyaviy jihatdan qiynalgan yoshlarga hech qanday to'lovlarsiz o'z eshiklarini ochib, sport bilan muntazam shug'ullanish uchun barcha shart-sharoitlarni yaratib qo'ydi. Rahmatli Muxammadali Umarov xotirasini abadiylashtirish maqsadida sport klubini xalqaro klubga aylantirish chora-tadbirlari o'laroq 2020-yilning may oyida Rossiya Federatsiyasining Yekaterinburg shahrida Muxammadali Umarov xalqaro sport klubi o'z faoliyatini boshladi. Klub ochilishiga o'zining katta hissasini qo'shgan insonlar: Jo'rabek Cho'lponov, Shavkatjon Hoshimov, Sayfiddin Aminovlar bo'ldi. Xalqaro sport klubi ushbu qisqa muddatda anchagina nufuzli turnirlarda qatnashib, yaxshi natijalarga erishib kelyapti. Shular jumlasidan Jahongirbek Karimov 22 yoshda Qashqadaryo viloyatida tug'ilgan. Bokschi, 7 ta jang va 7 ta g'alaba qo'lga kiritgan. Muzaffarbek Rasulov 22 yoshda Surxondaryo viloyatida tug'ilgan. Bokschi, 4 ta jang, 3 ta g'alaba. Mirza Muhammad Hikmatullayev 22 yoshda Toshkent viloyati Chinoz shahrida tug'ilgan. 7 ta jang, 5 ta g'alaba. Hasanbek Turakuldiyev 25 yoshda Farg'ona viloyatida tug'ilgan. 5 ta jang, 5 ta g'alaba. Ulug'bek Qayumov 19 yoshda Namangan viloyatida tug'ilgan. 2 ta jang, 2 ta g'alaba. Muhammad Salim Sotivoldiyev 24 yoshda Andijon viloyatida tug'ilgan. 8 ta jang, 7 ta g'alaba. Ali Turg'analiyev 21 yoshda Namangan viloyatida tug'ilgan. 3 ta jang, 2 ta g'alaba. Shu kabi sportchilarimiz boks xalqaro turnirlarda O'zbekiston bayrog'ini yuksaklarda ko'tarib kelmoqda. Murabbiy Ruslan Romanovich qo'l ostida bundanda yuqori natijalarni qo'lga kiritib, yurtimiz bayrog'ini yuksaklarda ko'tarishni tilab qolamiz. Muxammadali Umarov sport klubi Rossiya Federatsiyasining Yekaterinburg shahrida joylashgan. Musofirda yurgan o'zbekning mard, jasur, sportni sevadigan yurtimiz bayrog'ini yuksaklarga ko'taraman degan yoshlarimizni Muxammadali Umarov sport klubiga chorlab qolamiz. Bu videoni tayyorlashda yaqindan yordam qilgan insonlar: klub menejeri va promotori Jo'rabek Cho'lponov va Tashna Life 24 kanaliga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Muxammadali Umarov oila a'zolariga hamda Otabek Umarovga alohida minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bizdan uzoqlashmang. Siz bilgan hamda bilmagan o'zbek sportchilari haqida ma'lumotlar siz azizlarga ulashib boramiz. Videoga like hamda podpisasiya bosib qo'ying. Sog' salomat bo'ling. Sport bilan shug'ullanib,
O'zingiz uchun sog'lom muhitni yaratib, e'tiboringiz uchun rahmat. Muxammadali Umarov xalqaro sport klubining Kantarbuk shahridagi sport zalidagi mashg'ulot jarayoni. Muxammadali Umarov klubi a'zolari mana. Jahongir. Jangga tayyorlanyapmiz, xudo xolasa. Mirza Muhammad Hikmatullayev. Ali Turbinali, Hasan Boy, Turdiki, Korakildi, Qo'qon, Mubin Guazi, Iran, Gerin Sohbanku, Kamerun, Ulug'bek, Namangan, Muza, Uzbekistan, Surxondaryo, mana biz klublar a'zolari.